Assalomu alaykum hurmatli she'riyat shaydolari. Sizlarni 71-maktab 1F hamda 6A sinf o'quvchilari tomonidan O'zbek she'riyatining ikki zabardast shoirlari Mir Alisher Navoiy hamda Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud kunlari munosabati bilan tayyorlangan Adabiyot Gulshani Ichra deb nomlangan adabiy badiiy tadbirini ko'rishni taklif etamiz. Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar, maktabimiz rahbariyati, aziz o'qituvchilar, aziz o'quvchilar. Mana bugun ikki zabardast shoir Zahiriddin Muhammad Bobur, Alisher Navoiy hazratlarining tavallud kunlariga yig'ilishgan ekanmiz. Alisher Navoiy bobomiz hamsani turkiy tilda birinchi yozgan olim va mutafakkirlardan ekan. O kishi birinchi hamsanaviyasini boshlagan vaqtlarida shunday deb aytganlar: oson emas bu maydon ichra turmoq, nizomiy panjasiga panja urmoq. Turkiy tilining arab va fors tilidan kam emasligini, balki undan ham boy ekanligini isbotlab bergan mutafakkir, yozuvchi, shoir bobomiz Alisher Navoiy bobomiz va Zahiriddin Muhammad Bobur bobomizning tavallud kunlariga xush kelibsiz. Hurmatli ustozlar, aziz ota-onalar, sizlarni ikki zabardast shoirlar Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud kunlari munosabati bilan tashkil etilayotgan adabiy badiiy kechamizni tomosha qilishga taklif etamiz. Xush kelibsizlar, hurmatli she'riyat shaydolari va ixlosmandlari. Alisher Navoiy 1441-yil 9-fevral kuni Xirosh shahrida tavallud topgan. Otasi G'iyoziddin kichkina uni yoshligidan ilm ma'rifatga yo'llantirgan. Alisher Navoiy 4 yoshligidan o'qishni, yozishni o'rgangan va she'rlar yoza boshlagan. Zahiriddin Muhammad Bobur 1483-yil 14-fevral Andijon shahrida Umar Shayx oilasida tavallud topgan. Bo'lajak shohbar shoir, adabiyotga nihoyatda qiziqgan. Bobur taxallusi bilan ijod qilgan Boburnoma asarini yozib qoldirgan. Mana bugun maktabimizga mehmonlar tashrif buyurgan, Prem vokal jamoasi tashrif buyurgan. Bu jamoa O'zbekistonning, Samarqandning faxri hisoblangan jamoa. Mana shu chiroyli jamoani ichiga bizning o'quvchimiz ham kirib qolgan, Najmiddin Muhammad. Hozir eshitib, tinglab, mazza qilib ularni olqishlaymiz. Marhamat. Madhini kuylaymiz takror va takror. Fidoyilik bilan yuzlaring yorug', ey sen mehribon ham aziz shifokor. Ey kasbi mo'tabar, ey qadri ulug', madhini kuylaymiz takror va takror. Fidoyilik bilan yuzlaring yorug', ey sen mehribon ham aziz shifokor. Mardlik el uchun xatarga bormoq, ko'rinmas yov bilan jang
vokal guruhi. Bu jamoani men qo'shig'ini eshitganimda yig'lab eshitganman. Hozir qarab turdim, 2-3 kishining ko'zidan yosh chiqdi. Nasib opa, bu qo'shiq siz uchun edi. Kecha kunduz joni halak hamshira shifokorlar uchun. O'qituvchi qanchalik kerak bo'lsa, shifokor ham shunchalik kerak. Shifokor birinchi o'rinda kerak. Hamma qarsaklar Nasib opa uchun, hamma qarsaklar vokal guruhi uchun. Ana shu guruhni jajji vakili mana o'quvchim bo'lgani bilan men juda ham faxrlanaman. Najmiddinov Muhammadga qarsaklar. Zohid senga xumri menga jonona kerak, jannat senga bo'lsin menga kerak, mayxona aro so'qi paymona kerak, paymonani chamsa tilyona kerak. Qochsa birovdan el yamoni bil oni, aholida idbor nishoni bil oni, sel ishla ulus baloyi joni bil oni, olam elini yamoni bil oni. Hurmatdan g'arib shodmon bo'lmas emish, el anga safiq u mehribon bo'lmas emish, oltin qafas etsalgan qizil gul bitsa, bulbulga tikandek oshyon bo'lmas emish. Farzand ato qullig'im chu odat qilg'ay, odat ilay kasbi saodat qilg'ay, har kimki atog'a ko'p rioyat qilg'ay, o'g'lidim bu anga ish rioyat qilg'ay. Ko'nglimni g'amu dard ila qon ayladi ish, ko'z yo'lidan urqoni ravon ayladi ish, har qatrani bilmadim qayon ayladi ish, bedil ekanim bo'la ayon ayladi ish. Zolim dog'i jim ikki dolonga fido, andin son alif tozdan holga fido, nun idog'i anbarin holga fido, 2.2 holga fido. Ya Rabbiki inoyatini yor aylamanga, yo'qlikka hidoyatini boralamanga, har kahvay kifoyatini doralamanga, har duru inoyatini nishar aylamanga. Ko'z bilan qoshi yaxshi, qabog'i yaxshi, yuz bilan so'zi yaxshi, dudog'i yaxshi, eng bilan meni yaxshi, soqog'i yaxshi, bir ne deyin, boshdan oyog'i yaxshi. Bir gul g'amidim qo'y bag'rimga dog', bergay mudey bum atradim o'g'imga faroq, bargin chumlas ayladin bum bilazoq, indoni sınqa yuz hayftimo. Singlimni g'ami dard ila qon ayladi ish, ko'z yo'lida ilqonni ravon ayladi ish, har qatrani bilmadim qayon ayladi ish, bedil ekanim bo'la ayon ayladi ish. Yo'q daxirda bir bisaru sarson mendek, o'z holiga sargashdayu hayron mendek, g'am qo'yda xonimonu bayron mendek, ya'niki Allohumu alomon mendek. Ochmay evdi jamoli olam aro, koshki solmay evdi bori olamda g'avg'o, koshki chun jamolin jilg'asi olamga soldi rustahes, qilmay evdi ko'zim ani tomosha, koshki
Raks san'ati, musiqa san'ati bo'yicha Afis Raks nominatsiyasi bo'yicha Toshkentda birinchi o'rinni olib keldi. Bolajon kanalida qayta takror ko'rindi. Hali yana bitta raqsini ko'rasizlar. Kelajakda umidimiz juda ham katta bu qizdan. Yüzing o'rga ko'ngil ravzasin yasa gulshan, qaddingni holga jon gulshanin chaman qilag'al. Takovaringga bag'ir qo'nitin hino bog'la, itingga g'am
zada jo'rishdasin rassan qilg'il Firoq tog'ida topilsa tufrog'im ayjar Xamir etib yana ul tog'da ko'kka qilg'il Yuzing misolga yetsin desang ko'ngillarni Sochingni boshdan oyoq chiniylashgan qilg'il Do'stlar mahram deb elga rost ifsho qilmangiz boshimizga yuz balo kuch birlab paydo qilmangiz fosh qilmangiz ro'z chunki asray olmay qildingiz o'zgalardan asramoq bari tamannun qilmangiz ish asrorga til mahram emasdir zinhor chin ko'ngildir tilga anin oshkora qilmangiz Chun ko'ngildir qalbu dil Rammoz Mahfiy Ro'zning jon Haramiddin bu ikkiga huvaydo qilmangiz Muvofiq kiyiklar bo'lmish magar Navro'z ila bayram chaman sarvi yoshlik xil'at mening sarvironim ham chaman sarvi qolib hayron mening sarvim bo'lib jalon aning shaydosi bir dehqon munga shaydo bar olam chaman sarvi qolib behar mening sarvim bo'lib dilbar Nabbahar ayomi bo'lmish men diyordek u yorsiz bulbul urganday xazon fasli kulug gulzorsiz goh sarif uzra gahegul uzra bulbul nag'masiz vaqki mendan gul ursa gul ruxsorsiz tong emasdir gardi yor ozorda men Mehr ko'p ko'rgizdim ammo mehribone topmadim jon basar qildim fido oromi jone topmadim g'am bilan jonim g'ayitdim g'am usole ko'rmadim hajr ila dil xasta bo'ldim dil sitone topmadim ishq aro yuzmi mahmal o'qiga bo'ldim nishon bir kamon abroda tuzlikdim nishona topmadim ko'nglim ichra sarf o'qtur g'uncha paykon go'ltikon daxil bog'i ichra mundoq gul sitone topmadim kecha kelgundir devon ul sarvi gullu kelmadi ko'zlarimga kecha toy otguncha uyqum kelmadi lahza lahza chiqdi bu chekdim yo'lida intizor keldi jon og'rimayu ul shohi badho kelmadi orasidek oydim erkonda gar etdi ehtiyot ro'zg'orimdek ham olg'anda qarovg'u kelmadi ul baribash hazratim kim yig'ladim devora xor kimsa bo'lmikin anga ko'rganda kulgu kelmadi ko'zlarimdan necha suv kelgay deb o'ldirma meni kim boru qon erdi kelgan bu kecha suv kelmadi tolibi sodiq topilmas yo'qsa kim qo'ydi qadam yo'lga kim avval qadam mashuqi o'tiruv kelmadi ey navoiy doda bizlar huzar etgunlik o'yin ne uchun doda kelgan uyga qayg'u kelmadi ko'rgalik husningni zoru mubtalo bo'ldim senga ne baloliq kun edi kim oshno bo'ldim senga har necha dedimki kun-kundan uzay sendan ko'ngil vaqtki kun-kundan battarroq mubtalo bo'ldim senga men qachon dedim vafo qilg'in menga zulm aylading
Sen qachon deding fido bo'lg'in manga, bo'ldim senga. Qay pari paykarga talba bo'lding bu sifat. Ey pari paykar, ne qilsang qilmanga, bo'ldim senga. Ey ko'ngil tarki nasihat ayladim avora bo'l. 100 balo yetmaski, men ham bir balo bo'ldim senga. Jomu jambiralar xizr suyi nasibimdir mudom. G'ussa changidin Navoiy topmadim ishoq aro. To Navoiydak asru benavo bo'ldim senga. Rahm etib ey do'stlar, majruh ko'ksimni yoring qo'l yalang aylab solib, har yon ichimni oqtarib. Uchrasa yuzi qora, ko'nglim tortib uzib, o'tga solib o'rtabon jonimni andan oqtaring. Orazin yopqoch ko'zimdan, orazin yopqoch ko'zimdan. Sochdur har lahza yosh, oilakim paydo bo'lur. Yulduz nigoh bo'lg'och quyosh, qut bir bodomu yirin go'shayim mehrob edi. G'orati din etnogoh, bir baloli ko'zi qosh. Bu damodan oxin efshon aylar ul oy ishqini. Subuqning bot-botdami andoqki aylar mehrfosh. Basayi qilmas muruvvat asru qattuqdur labin. Desam og'zi ejraytur lavham va nabitosh. Navakking ko'nglimga kirga jon tarashmoq bu ekin. Kim qilur paykonini, ko'nglim bilan jonim talash. Umri vojid istasang, farq o'lki bo'ston huzuridir. Sarbikim dab ayladi, ozodalik bilan maosh. Qoshi oldinda Navoiy bersa jon, ayib etmangiz gar budur mehrob bir qayg'usidir barcha bosh. Oldimda bir qadah mayinob, ichar edim vale g'amdan qadah xunob. Ki hozir erdi ushul sarvi nargizi mahmur, vale rag'mima qilmas edi qadah g'ashtob. Manga ne zahrayi ulkim desamki bir qadah ich, ne osiz ichkalamay, ne qarori toqatu top. Bu g'ussa birla ichim qon bo'lib nechukki qadah. Ko'zimda har nafas ashq ebrulul misoli hubob. Chun ayladiki bordi ixtiyor ilgimdan, qilib qadah gibi luft ayladiyu qo'ydi itob. Qadahni ichdiyu hova birla tutdi manga, ki ani ichgani o'qqilli meni masti xarob. Chu soqi etdi qadah ko'zgusida jilbai husn. Neb ay oshiqi mayxora kunli busayyavob. Navoiy vasl beqishtida shukr qil bu nafs, ki yana chekmagaysin ajri do'zaxda azob. 8,000 olam ashubi agay boshingdadir. Ne ajab chun sayvinozim 18 yoshingdadir. Desa bulg'aykim yana ham 18 yil husni bor. 18 yoshingda bunchalar kim boshingdadir. 18 yil dema 180 yil o'lsa husni shohi ul bolalar kim ko'zu qoshingdadir. Hayot etaman husni naqshidek, har hayoti boy barchasi edit Alloh senga qoshingdadir. Tan angasimu ichingda toshim muzmay, ko'ngildim aqlga yuz hayot ul oyning ichi toshingdadir.
Marka doy muhkiyüz hayat ayağa kalmış masif. Bu eski dayı huffaşında doy. Tağına yedikti ur. Ay fakatın baha aç. Her kaçan baksen kıyaş. Aksi ay yaşında doy. Ragından içre yarab ul gazani çel erur. Ya kızının mardune kan yas el rengin elur. Bilmem ayakim sepak içre erun zarun nazar. Loragından içre yahut ul gazani çel elur. Aylamış güldeste bandısın dağına disinden sendekin arvan. Barik aranasın erur. Kadındır bu ya erur, şüngep elur yazgın alip, bilmiyor doğruyla angi tansin erur. Gönlüm içine oldu undan aksiyor, kut buldu kan, her gönlü kan eder gevak gönlü oyun erur. Bir kadar gül gülmeyi soğuk dolar, tüm gönül. Ulu buti gülgün kaba ve doğdudan gangin erur. Ey nevai katil uçun gerfut kızıltan gidiyor. Bas dur ultan rengine muhtacı katilu çun erur. Demet oğul ola dert içre acar koplandı bil. Kim ki yıklar kanadın başkın ayak rengin erur. içine doğan avalıqlarına oxşamaz. Kim ol aynı hacda avalıqlarına oxşamaz. Ne istem ki rahmı mahve et dizimide. Emde kılsam ham istem avalıqlarına oxşamaz. Demengi şirin olaylı onca bozgusun içideki hoplikde olsanam avalıqlarına oxşamaz. Şer navoyi gazalı. Men istagan o suhbatini arjuman etmez. Men istar kişinin suhbatini köylüm pisand etmez. Ne bakra topkamen aldın ki menden istagay bakra. Çünkü bakrayı aldın tilarmen bakrayı bakraman etmez.